Assalomu alaykum. Sonboy Uz kanalining muxlislari, mana sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilyapmiz holatlarni. Quyonchali, vishpkali ishlarimiz 90 ming so'mdan narxlari. Rasvetkalari bor, hammasi yangi guldan. Mana bu do'mboqchaliklar. Bularımız 80 ming so'mdan. Yoqalilarimiz bor 80 ming so'mdan, tugmalilar bor 90 ming so'mdan, 95 ming so'mdan tugmalilar. Mana tugmalilar bor. Yuklarimiz ko'p, har xil rasvetkalardan bor, hamma assortimentlar.